Zokir kanali. Bugun sizlar bilan o'sha ko'p savollar aytib o'tishdi. Bitta kanalimiz 1000 dollarga apparat qilmoqchi edi. O'sha 4 ta kolonka, sweater va pult, ranger pultlarni aytmoqchi edi. Hozir magazinga kelib, narxlarni ko'rib, ko'rdik. Xudo xolasi sizga iloji boricha yaxshiroq o'sha 1000 dollarga oshib ketmagan holda apparat topdik. Xo'p, hozir mana ko'rinishi dinamiklarni ko'rinishi bemalol ko'rib o'tsangiz bo'ladi. Driver bilan sal qimmatroq bo'lgani uchun pishalka bilan qo'ydik. Xolosiz driver bilan ozgina shu razniz. Hozir bu yerda dinamiklarni tanishtirib o'taman. Tepada o'sha pishalka 888 turibdi. Средний 15 дюйм колонкамиз Adel turibdi, o'sha original variantsiyasi. Splashli setka ko'rib o'tsangiz, yangi o'sha vaqtni ruchkalari o'sha yaxshi temirli bo'lgan, o'sha plastmas простой emas. Yaxshi ikkalasi ham bir xil, korobkalari ham zo'r ishlangan, barqlari ham yaxshi, o'sha hamma narsasi o'lchab qilingan deydi. Xo'p, nizimizda o'sha derbel dinamik turibdi, mana ko'rsangiz bo'ladi. Mana tashqi ko'rinishlari. Magnetlari ham yaxshi. Vattiga keladigan bo'lsak, o'sha 1 kilovatt toza yaxshi beradi. Derbel ishlatganlar o'zlari bilishadi. Bemalol ayamasdan bersa bo'ladi, kuymaydi. 15 dyumimiz ham o'sha 600 dan 800 gacha yozilgan. Yaxshi dinamiklarimiz ham bemalol kiyib qarqsa bo'ladi va hozir yana bir akajonimiz so'rashgandi, o'sha challenger 18 qancha deb, o'sha 240 dan boshlanar ekan. Dinamiklarimiz ko'rib o'tdik. Hozir o'sha 1000 dollarga mana shu 4 ta kolonka, keyin dinakord power 1000 ni ikkinchi versiyasini olsangiz bo'lar ekan. Bemalol unda ham yaxshi versiyalar, uni o'zini narxi o'sha 450 dan boshlanar ekan, yaxshi versiyasi. Bemalol kelib mana shu 4 ta kolonkani shu dinakordan siz bo'ladi. Endi kondensatorga keladigan bo'lsak, o'tgan safar videomizni ko'rib o'ting, kondensatorni ham narxlarini aytib o'tganmiz, qancha, nima va o'sha narxnomaga kelib bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. 1000 dan sal oshadi agar kondens bilan pult olsangiz. Oldingi videolarimizni ko'rib o'tgansiz, kondensator narxlarini, undan oldingida pultlar narxini ko'rib o'tganmiz, o'sha narxlarni qo'shib-qo'shib ozgina o'sha 1000 dollardan sal oshib, buyoq-buyoq razinsiyasi bo'ladi, lekin sifatli yaxshi narsa xarid qilsangiz bo'ladi. Hozir kondensatordan bir ko'rib o'tamiz, kondensatordan keyin bemalol yana bir suhbatimizni davom ettiramiz. Ketdik.